Assalomu alaykum, hurmatli Al-Obod akademiyasining kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan birgalikda Registon maydonida qad rostlab turgan Ulug'bek madrasasidagi bir qadimgi epigrafik bitikning ilmiy sharhiga to'xtalamiz. Hozir kamina Sherdor madrasasidagi chorpoyada o'tiribdi. Xo'p, Ulug'bek madrasasida e'tibor bersangiz, shunday bir epigrafik bitik bor. Ya'ni Faddul alimu ala al-abid kafaddul alimu ala sa'iril kawkab bitigi bor. Buning ma'nosi olimning obiddan ustunligi, ya'ni olim ilmli inson, obid ibodat bilan mashg'ul bo'luvchi inson, ya'ni shu ilmli insonning ibodat bilan mashg'ul bo'lgan ilmsiz insondan ustunligi oyning samoda sayr qilib yuruvchi yulduzlardan ustunligi kabidir deb degan ma'noli hadis bor. Buni endi qanday tushunish mumkin? Nega aynan olim kishi oyga, obid inson esa sayr qilib yuruvchi yulduzlar misoli olinib, majoz holatida olimning ustunligi oyning boshqa yulduzlardan ustunligiga qarab taqqoslanmoqda? Aslini olganda, oddiy inson o'ylab ko'rsa, yulduz hajman oydan katta, osmon jismi unga qaraganda ancha kuchliroq, shiddatliroq tuyulishligi mumkin. Lekin nega aynan oyga qiyoslangan degan savol hammani o'ylantirishligi mumkin. Mana shu savolga bugungi video asnosida javob topamiz. Birinchidan, tasavvur qilamiz, agar yerda oy bo'lmasa, bu qanday bo'lar edi? Dunyoning butun suv hajmini hisoblab chiqsak va uni 3 qismga bo'lsak, ana o'shaning bir qismi oyning yo'qligi sabab pasayadi. Ya'ni dunyoda okean sathi pasayishi natijasida okean atrofida yashovchi, hayot kechiruvchi hayvonot dunyosi, ya'ni qirg'oq ekosistemasi zalolatga yuz tutadi. Natijada mana shu ekotizimda yashovchi jonzotlar, qisqich baqalar, qo'shtabaqali chig'anoqlar va har xil hayvonlar oyning yo'qligi natijasidan halokatga uchrashi mumkin va bu narsa oziq zanjiri orqali bog'langan boshqa bir hayvonlarga ham o'z ta'sirini o'tkazmasdan qolmaydi. Bo'zisiga oy nuri bo'lmasa, olimlar aniqlashgan, hatto inson yonidagi qo'lini ko'rmay qoladigan darajada bo'ladi. Oyning yo'qligi natijasidan tungi ov qiluvchi hayvonlar ham bundan zarar ko'rishadi, ya'ni ov qila olmaganliklari uchun ular ham qirilib ketish arafasida bo'lib, unga bog'liq bo'lgan hayvonot dunyosi ham halokatga yuz tutadi. Bundan tashqari, oyning gravitatsiyasi natijasida yer 23.5 gradus daraja og'ma holatda bo'ladi. Bu og'ma holatda bo'lish natijasida yerda bahor, kuz, qish, yoz kabi fasllar almashinib turadi. Agar yer og'ma holatdan to'g'ri holatga o'tib qolsa, ya'ni 90 gradus to'g'ri bo'lib qolsa, biz fasllardan ayrilishimiz mumkin va ba'zi ustiga yerda ekstremal harorat yuzaga keladi. Hatto muzlik davri ham bo'lishligi mumkin. Oqibatda oyning bo'lmasligi natijasi yerda yer o'z bo'q atrofida aylanishi yanada tezlashadi. Bir kunga 24 soat vaqtimiz 6-12 soatgacha qisqaradi. Hatto bir yilga 365 kun, 1000 kundan va undan ziyod kunga ham aylanib ketishligi mumkin. Natijada vaqt tezlashadi va oy yer atrofida aylanishi bilan birgalikda yerni turli xil osmon jismlaridan bo'luvchi xavflardan saqlab turadi. Birgina oyning bo'lmasligi yerning mana shunday halokatiga olib kelgandek, ilmli insonning bo'lmasligi ham yer yuzining halokatiga sabab bo'lishi mumkin degan mazmundagi ilmiy haqiqatni bobolarimiz birgina shu go'zal bir jumlaga jam qilishgan, ya'ni ilmli insonning ilmsiz ibodatgo'y insondan afzalligi oyning boshqa yulduzlardan afzalligi kabidir bitigi bilan bitib qo'ygan. Mana shunday
o'zining ilmu fanda erishgan yutuqlarini go'zal bir jumlalarga o'gira olgan, go'zal bir jumla ortida saqlay olgan buyuk bobolarning buyuk farzandlari o'laroq ularga munosib farzand bo'lishlik nasib etsin. E'tiboringiz uchun rahmat.